Zuhra Soliyeva eriniga boshqa qiz bilan yurib ketganini aytdi. Bu gapni menikida eri bor ayollar uchun aytyapman, deydi u. Hozir germanlarning ish faoliyatini tiklaydigan operatsiya chiqqan. O'sha paytda borganimda 10 ming dollarga Turkiyada qilinardi. Pulim bo'lgan taqdirda ham Turkiyaga borib operatsiya qildirish niyatim yo'q edi. Undan keyin Rossiyadan shifokor topdim. Uning narxi ham to'g'ri keldi, lekin orada pandemiya bo'lib qoldi. Keyin Toshkentdan topdim va operatsiya qildirdim. 4,5 ming dollarga qildirganman. Bu haqiqatdan sog'liqni tiklaydigan operatsiya ekan. Qolaversa, mening yerimdagi insonlar ko'p. Salgina semirsa, semirgansan, yoqmayapsan deb boshqasi bilan yurganini bildirib, o'zingga qara deydigan erkaklar ko'p. Shunday eri bor ayollar birinchi o'rinda sog'lig'ini o'ylasin deb aytyapman, deydi u. Endi soch sog'lig'ingiz 100% garantiya beradi. Semirmoqchimisiz, ozmoqchimisiz, soch soqolingiz qalin qilib chiqarmoqchimisiz, 5%, 10%, 15% minoksillarimiz hamda qo'shimcha rolik vitaminlari bilan. Ulimdan boshqa barcha tarkibida o'g'iluvchi alqadaryo mahsulotlarini, oqargan sochlarni qoraytiruvchi mana bunday shampullarni Sog'liq savdo internet magazinidan xarid qilishingiz mumkin. Protein, gener, aminokislotalar, barcha sport turidagi ozuqalar Sog'liq savdo internet magazinida. Siz hali ham vitiligo psoriasis kasalliklaridan aziyat chekasizmi? Bularning barchasini Sog'liq savdo internet magazinidan xarid qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Sog'liq savdo internet magazini doimo xizmatingizda. Zuhra Soliyeva ajrashgani haqida erim mendan 7 yosh kichik edi. Maqroq aktrisa Zuhra Soliyevani ko'rib shu ayolda ham dard bormagan deb o'ylab qolardim. Ammo negadir uning kayfiyati avvalgidek emas, ancha ma'yus va qo'rqin bo'lib qolgan. Aktrisa bilan suhbatda bo'lishni va kayfiyatdagi o'zgarishlarning sababini bilishni istadim. O'ylaymanki, bu ayolning ijodiy va shaxsiy hayoti bilan bog'liq ma'lumotlar sizlarni befarq qoldirmaydi. Eng yaxshi ustoz bu hayot. U har qanday insonni tarbiyalab, bir mushti bilan oq-qorani tanitib qo'yadi. O'ta jiddiy yoki vazmin insonman deya olmayman, ammo kirib borgan davram va muloqotdagi insonlar sabab ham kayfiyatim o'zgaradi. To'g'ri, shunday ham bo'lishi mumkin. Hayotda hamma narsani, yomonlarning qahrini ham, yaxshilarning mehrini ham ko'rdim. Kayvon onalarining bir gapi bor. Inson keksaygani sari aqlli bo'lib boraveradi. Balki men ham qariyotgandirman. Uydagi gapni ko'chaga olib chiqish yaxshi emas-ku, ammo men bir necha yildan buyon farzand ko'rolmayapman. Bormagan shifokorim qolmadi. Xavfsalam ham bir bo'ldi. Ko'cha kuyda munchoq ko'zli bolajonlarni ko'rsam, ularning onalariga havasim keladi. Juda ko'p filmlarda suratga tushdim. Xabaringiz bo'lsa, o'tgan yili Zuhraxonning sinfi nomli filmda bosh rolni ijro etdim. Undan keyin ham qator film va seriallarda suratga tushdim. Men teatrdan ketmadim, meni haydashdi. Ha, bu gapni baland ovozda ayta olaman. Menga chinakam adolatsizlik qilishdi. Bu dargohda 8 yil mobaynida ishtatsiz va oyliksiz ishladim. Bu haqda gapirishni unchalik istamayman, ammo odamlar bilishi kerak. Muxlislardan buni yashirib nima qildim? Juda kech oila qurganman. O'g'il bolaga oson, istalgan qizga sovchi qo'yadi, ko'ndirsa uylanib ketaveradi. Qiz bolaning ishi qiyin ekan. Taqdir bo'lmay, yoshim katta bo'lganda oila qurdim. Turmush o'rtog'im o'zimdan 7 yosh kichik edi. Oilani mustahkamlovchi kuch bu farzand. O'rtada negadir hech farzand bo'lmadi. Munosabatlar ham avvalgidek emasligi meni hamisha tashvishlantiradi. Ayol kishi turmush o'rtog'idan mehr ko'rsa, har qanday muammoni yengib o'ta oladi. Mehrsiz munosabat esa katta muvaffaqiyatlarni ham tarixcha qadrsiz qilib qo'yishi mumkin. Hayot insonga bir bor beriladi. Shunday ekan, har kim o'z baxtini topib, baxtli ekanligini his qilib yashashi kerak.